ekanligini guvohi bo'ldik. Shu bilan birgalikda eslatib o'tmoqchimanki, bizda 11-ta sinf uchun alohida ko'rinishdagi, ya'ni ustunlarida o'zaro farq qiluvchi jurnallarning ko'rinishlari mavjud. Ya'ni birinchi sinfdan 9-chi sinfgacha bo'lgan jurnallarda ko'rinish tartibi 10-chi hamda 11-chi sinf jurnallaridan ma'lum bir ko'rinishlar bo'yicha farq qiladi. Demak, jurnallardagi yakuniy baholarni chiqarayotganimizda nimalarga alohida e'tibor qaratamiz? Jurnalga kirgan paytimizda, misol uchun mana jurnalni tanlab oldik. Chorak baholarni chiqarish jarayonida agar bizda 4 ta chorakda chorak baholari chiqadigan bo'lsa, misol uchun birinchi chorakda, ikkinchi, uchinchi hamda 4-chi choraklarda chorak baholar chiqariladigan bo'lsa, u holda mana shu chorak baholarning o'rtachasi asosida yillik baholarni chiqarishni tavsiya etamiz. Maktabimizda imtihon bo'lmasa, birinchi sinfdan 8-chi sinfgacha imtihon baholari qo'yilmaydigan bo'lsa, maktabdagi o'sha sinflarda imtihon jarayoni bo'lmagan holatlarda imtihon ustuniga oz belgisi, ya'ni imtihondan ozod belgisini ishlatamiz. Va yillik ustunida qo'ygan baholarimizni imtihon bo'lmagan holatda natija ustuniga o'chirib qo'yamiz. Demak, imtihon ustunida o'zbek maktablarida agar imtihon bo'lmaydigan bo'lsa, oz belgisi, rus tilida kiradigan ustozlarimiz uchun esa OSV, ya'ni asvobodjon belgisi ishlatiladi. Hozirgi jarayon birinchi sinfdan 9-chi sinfgacha bo'lgan, ya'ni har bitta chorakda chorak baho qo'yiladigan fanlar uchun tushuntirildi. Endi yarim yillikda qo'yiladigan fanlar bor bizda. Ya'ni yarim yillikda qo'yiladigan fanlarda, misol uchun, qaysi tartibda belgilash jarayoni amalga oshiriladi? Demak, yarim yillikda qo'yiladigan fanlarda esingizda bo'lsa, birinchi chorakda chorak baho chiqarilmagan, yarim yillikda qo'yiladigan fan bo'lgani uchun o'zbek maktablarida OZ belgisi, rus maktablarida OSV belgisi ishlatilgan. Va birinchi hamda ikkinchi choraklar umumlashtirilgan holatda ikkinchi chorak ustuniga baho ko'rinishida kiritilgan. Uchinchi chorakda yarim yillikda baho chiqariladigan fanlarda uchinchi chorak ustunida OZ belgisi kiritiladi hamda uchinchi va to'rtinchi choraklar umumlashtirilgan holda to'rtinchi chorak ustuniga baholar shaklida kiritiladi. Yillik baholarimiz esa ikkinchi va to'rtinchi chorakda chiqarilgan baholar asosida yillik baholar chiqariladi. Imtihon baholari birinchi sinfdan 8-chi sinfgacha bo'lmasa, imtihon ustunida OZ belgisi kiritiladi hamda yillik baholar natija ustuniga o'chirib qo'yiladi. Imtihon bo'lgan holatda yillik baholarda yillik chiqarilgan bo'ladi. Imtihon ustunida imtihonda qo'yilgan baholar kiritilgan bo'ladi. Yillik hamda imtihon baholarini o'rtachasi natija ustuniga kiritiladi. Demak, mana shu tartibda birinchi sinfdan 9-chi sinfgacha bo'lgan holatda baholar chiqariladi. E'tibor bering, har bitta chorakda baho chiqarish jarayonida o'rtacha ball mavjud bo'ladi. Yarim yilliklarda birinchi hamda uchinchi choraklarda baho chiqarilmaydi. Ikkinchi va to'rtinchi choraklarda albatta baholar chiqarilishi zarur. Va shu baholar asosida yillik baholar chiqariladi. Imtihon bo'lmasa, imtihon ustuniga OZ yozuvi kiritilib, yillik baholar natija ustuniga o'chirib qo'yiladi. Hurmatli ustozlar, hozirgi tushuntirib bergan ko'rsatkichlarim birinchi sinfdan 9-chi sinfgacha bo'lgan oraliqdagi jurnallar uchun tavsiya etiladi. Endi bundan tashqari bizda 10-chi hamda 11-chi sinflar jurnallari mavjud. Ular nimasi bilan farq qiladi? Hurmatli ustozlar, misol uchun mana 11-chi sinf jurnallarini oladigan bo'lsak,
11. sınıf jurnallarında qoşumça ravishda birinci yarım yıllık ustunu mavcud. Yani birinci ve ikinci çorak yazıdan sonra qoşumça 10. ve 11. sınıflarda birinci yarım yıllık, 3. ve 4. çorak ustunlardan keyin qoşumça ravishda ikinci yarım yıllık ustunları mavcud. Bu ko'rinish faqatgina 10. hamda 11. sınıflar uchun taalluqli. Demak, birinchi va ikkinchi choraklarda baholar chiqarilsa, mana shu chiqarilgan baholar asosida birinchi yarim yillikni o'rtacha baho birinchi yarim yillik ustuniga chiqarib qo'yiladi. Uchinchi hamda to'rtinchi chorakda chorak baholar chiqarilsa, o'rtachasi ikkinchi yarim yillik ustuniga chiqariladi. Bunda albatta o'quvchi hisobiga o'quvchini olgan bilimlari, o'quvchini o'sha baholashi nazarda tutilgan holda yarim yillik baholarini qo'yishi mumkin bo'ladi va buni tavsiya etamiz. Endi yillik baholar chiqayotgan paytda mana shu to'rtta chorak yoki ikkita yarim yillikda ko'rsatilgan baholarni faqat alohida yoki birinchi, ikkinchi yarim yillikni o'rtachasi yillikka chiqariladi. Va imtihon ustunida 10. sınıflarda imtihon bo'lmaganligi sababli OZ yozib kiritiladi va yillik baholar natija ustuniga ko'chirib qo'yiladi. 11. sınıflarda bu yilda tanlov asosida baholar qo'yilganligi sababli o'quvchilar, masalan, mana shu fan bo'yicha imtihon topshirishni tanlagan o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, tanlov asosida imtihon topshirgan o'quvchilar familiyalari qarshisida imtihon ustunida baholar qo'yish tavsiya etiladi. Imtihon topshirmagan, boshqa fanni tanlagan o'quvchilar familiyasi qarshisida esa OZ belgisini kiritish tavsiya etiladi. Shuningdek, bitta fanda ba'zi o'quvchilar imtihon topshirgan, ba'zilarida esa OZ belgisi kiritilgan bo'lishi mumkin. O'quvchida imtihon ustunida OZ belgisi yillik ustunida baho bo'ladigan bo'lsa, yillik ustunidagi baho natija ustuniga ko'chirib qo'yiladi. Agar o'quvchida 11. sınıf o'quvchisida imtihon ustunida baho, yillik ustunida ham baho bo'ladigan bo'lsa, u holda ikkala bahoni o'rtachasi natijaga chiqarib qo'yiladi. Demak, hozirgi ko'rsatilgan tartibda 10. va 11. sınıflarda har chorakda baho chiqadigan fanlarda mana shunday tartibda baholash tartibi yuritiladi. Endi yarim yillikda chiqariladigan fanlarda qanday tartibda baholash amalga oshiriladi? Buning uchun bilasiz, birinchi chorak ustunida OZ belgisi kiritiladi, ya'ni birinchi chorakda yarim yillikka baho qo'yiladigan fanlarda baho chiqarilmaydi. Ikkinchi chorak ustunida esa birinchi chorak hamda ikkinchi chorak o'rtachasini ikkinchi chorak ustuniga chiqaramiz. İkinci çorak üstünü de çıkarken baholarımızda 10. ve 11. sınıflarda birinci yarım yıllık üstünü uçurup koyarız. Üçüncü çorak üstünü de baho çıkmasa yarım yıllıkta çıkadigan baholarda üçüncü çorak üstünü de OZ belgisi kırıtamız ve üçüncü hamda dördüncü çorak ortaçalarını dördüncü çorak üstünü kiritishimiz tavsiya etiladi. Shuningdek, 4. chorak ustunini bir daqiqa. To'rtinchi chorak ustunini to'liq ravishda qo'yilgan yarim yillik baholari bilan birgalikda ikkinchi yarim yillik ustuniga ko'chirib qo'yishimiz tavsiya etiladi. Birinchi yarim yillik va ikkinchi yarim yillikda ko'rsatilgan baholarni o'rtachasini yillik ustuniga ko'rsatib yozib chiqishimiz zarur bo'ladi. Demak, bizda yarim yilliklarda birinchi chorak chiqariladi, ikkinchi chorak birinchi va ikkinchi chorak asosida chiqariladi hamda ikkinchi chorak birinchi yarim yillikka ko'chiriladi. Uchinchi chorak OZ belgisi chiqariladi, 3 va 4
umumlashtirilgan holatda 4-chi chorak chiqariladi va 4-chi chorak 2-chi yarim yillikka ko'chirib qo'yiladi. 2-ta yarim yillik asosida yillik chiqariladi. Imtihon bo'lmasa, imtihon ustuniga OZ belgisi kiritiladi hamda yillik baholar natija ustuniga ko'chirib qo'yiladi. Agar 10-chi sinflarda imtihon bo'lmasa, hozirgi holat qilinadi, 11-chi sinflarda tanlov asosida ushbu fan tanlangan bo'lsa, u holda yillik bahosi qarshisida imtihon bahosi kiritiladi va imtihondan keyin yillik hamda imtihon baholarining o'rtachasi natija ustuniga ko'chiriladi. Yana bir bor eslatib qo'ymoqchiman, 11-chi sinflarda tanlov asosida fanlar imtihon topshirilganligi sababli tanlov asosida topshirgan o'quvchilarga baho qo'yish imkoniyati bor. Ushbu imtihonda qatnashmagan o'quvchilarga esa OZ belgisi kiritib, yillik baholarini oxirgi natija ustuniga ko'chirib qo'yish tavsiya etiladi. Demak, chorak baholar bo'yicha yakuniy amaliyot mana shulardan iborat. Agar ushbu bosqichgacha savollaringiz bo'lsa, marhamat. Agar savollar bo'lmasa, keyingi ma'lumotlarga o'taman. Mikrofonlarni yoqdim. Kimda qanday savol bo'lsa, marhamat. Assalomu alaykum, Feruz opa. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Bag'dod tumanidan telefon qilib, 35-chi uydan. Xo'p, eshitaman savolingizni. Xullas, bizniki birinchi choragimizni ko'rdik. Bir haftada 4 ta dars bor. Keyingi haftada undan darslar qolmagan. Shuna bo'lib 3 ketib qolibdi. Juda ko'p mavzularimiz. Demak, siz dars jadvalida o'zgartirish qilgansiz, ustoz. O'zgartirish qilmasangiz, dars jadvalida hech qanaqasiga mavzular o'z-o'zidan o'chirish mumkin emas. Bu maktabga yangi kelgan edimda 3-4 chorakni o'zim shakllantirdim. 1-2ni men